Jizzax vohasi uzoq tarixga ega. Mintaqa tabiati, maftunkor manzillari, o'ziga xos madaniy merosi, tarixiy arxeologik topilmalari, milliy taomlari shuningdek kun sayin rivojlanib borayotgan zamonaviy qiyofasi bugun mahalliy va xorijiy sayyohlar e'tiborida. Viloyatning Zomin, Baxmal, Forish kabi chin ma'noda turistlarni o'ziga jalb qila oladigan hududlari yil davomida sayyohlar uchun turizmning turli yo'nalishlarini taklif etib, sifatli xizmat ko'rsatilishini ta'minlab kelmoqda. Forish tumani bu hudud ekoturizm, etnoturizm, ziyorat turizmi, ekstremal turizm, gastronomiya turizm yo'nalishlari bo'yicha mahalliy va xorijiy sayyohlar oqimi keng bo'lgan turistik maskandir. Ayniqsa tog' yonbag'rlarida joylashgan Sayyod, Uxum, Uchquloch, Asraf kabi mo'jazgina qishloqlari barcha sharoitlarga ega bo'lgan milliylik aks ettirilgan mehmonlar uylari bilan e'tirof etilmoqda. Bu tog'li hududga mavsum davomida o'zbek xalqining yashash tarzi, madaniyati, boy tarixiy merosi bilan tanishish, betakror tabiat in'omlarini ko'rish maqsadida minglab xorijiy sayyohlar kelishadi. Turistlarni ayniqsa milliy hunarmandchilik namunalarining yaratilish jarayoni, o'ziga xos milliy buyumlarning tayyorlanish bosqichlari qiziqtirayotganligini anglash qiyin emas. Shuning uchun ham Forishda gilam to'qish, kashtachilik, temirchilik kabi qadimiy hunarmandchilik turlari saqlanib qolgan va sayyohlar uchun qo'l mehnati asosida tayyorlangan buyumlar ko'rgazmalari namoyish etiladi. Va bu hudud iqtisodiyoti yaxshilanishiga sezilarli ta'sir ko'rsatib kelmoqda. Ish boshlaganimizga 5 oy bo'ldi. Bu yil 180 ta xorijiy turist keldi, keyin 270 ta mahalliy turist qabul qildik hozircha. Asosan turistlar ekoturizm uchun keladi, bu yerni tabiatini ko'rish uchun. Keyin tepada qo'riqxonada 3000 yillik tarixga ega petroglif bor, o'shani ko'rish uchun keladi. Turistlar mahalliy ovqatlarni, osh, misol uchun somsa, milliy taomlarni yeyishni yaxshi ko'radi. Qishloq tepasidagi mana bu bino Nurtoy akaning ustaxonasi. U haligacha ota meros kasb, temirchilikni davom ettirib kelmoqda. Bu yerlik aholining asosiy yumushi chorvachilik, dehqonchilik va bog'dorchilikdan iborat. Mana shunday tabiatda ulg'aygan Aziz Murod bobo Maqsadov 86 yoshni qarshilagan bo'lsa-da, hali ham ot minishni, uloq ko'pkariga borishni yaxshi ko'radi. Qadimdan shar xalqlarining ot ulovga mehri bo'lakcha, chavandozlik musobaqalari, ko'pkari o'yinlari kabi sport turlari ham shu asnoda paydo bo'lgan bo'lsa ajab emas. Bu musobaqalarning haqiqiy palvonlar o'yini, er-yigitlar bellashuvi sifatida e'tirof etilishida ham hikmat bor. Ko'p asrlik bu sport turlariga sayyohlar ham katta qiziqish bildirishadi. Uloq ko'pkari sayli odamlarning quvonchiga sabab bo'lmoqda. Bizda ham bunday o'yinlar bor, ammo otlar bu qadar ko'p bo'lmaydi. Tomosha qilib dam olayapman. Bugun to'ylar bo'layotgan bolalar ham kelajakda mana shunday sog'lom polvon yigitlar bo'lsin deb niyatlar qildik. Bunday tomoshalarni viloyatning Baxmal tumanida ham o'ziga xos jihatlari bilan ko'rish mumkin. Tumanning O'rmonchi, Novqa, Mo'g'ol, Solin singari qishloqlarning mehmondo'st va samimiy insonlari haqida sayyohlar yaxshi bilishadi. Bu hududlarda turli maqbara va tarixiy qadamjolarni ziyorat qilish, milliy hunarmandchilik turlari bilan tanishish, musaffo havo, so'lim tabiatdan bahramand bo'lish mumkin. Tog' bag'ridagi qalin archazorlar orasiga qurilgan ajoyib mehmonxonalar har qanday dam oluvchiga jismoniy hordiq, ma'naviy ozuqa berishi bor gap. Ayniqsa, tabiiy buloqlardan sizib chiqayotgan zilol suv manbalarini shifobaxsh ob-hayot desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun ko'rsatuvimiz davomida asosiy e'tiborni aynan hunarmandchilik turlariga qaratdik. Chunki aynan hunarmandchiligimiz orqali biz o'zligimizni, milliy qadriyatlarimizni, urf-odatlarimizni ko'rsatib berishimiz mumkin. Va bizning tabiiy sharoitimiz, o'tmishimiz, bugunimiz va kelajagimiz sayyohlar uchun doimo qiziqarli bo'lgan. Shu bilan birgalikda sayyohlar oqimini kengaytirish uchun albatta xizmat ko'rsatish turlarini ham rivojlantirish kerak. Ularning joylashuvining qulayligi, qulay narxlari, sifatli xizmati albatta mahalliy va xorijiy sayyohlarni mana bunday ovqatlanish joylariga, turli xil savdo maskanlariga, xizmat ko'rsatish obyektlariga olib boradi. O'zbekistonda egarchilik qadimdan rivojlangan. Novqa egarlarining tarixi esa taxminan 18-19 asrlarga borib taqaladi. Egarlar asosan tol, o'rik, behi, yong'oq, chinor va archa yog'ochidan yasalib, sadaf, suyak, temir, tasma kabi bezaklar bilan bezatiladi. Novqada esa toldan egar yasash an'anaga aylangan. Boisi, tol yog'ochidan yasalgan egar mustahkam, chidamli va sifatli bo'ladi. Novqalik ustalar egarchilik hunarini san'at darajasiga ko'tarib, o'z mahsulotlari bilan sayyohlarning ham e'tiborini tortmoqda. Hunarmandchilik turlariga qiziquvchi sayyohlar bu yerdan istalik uchun kichik egarchalarni ham olib ketishlari mumkin. Shu yetimni bilgali beri otam yonboshda o'tirib, yonadi, sal-sal yopiqlarni keltirib, yengil-yelpi ishlar qilib o'rganib shu sohani egallaganman. Men ota kasbim menga. Qanday bo'lgandan keyin bar nasl-naslga o'sha kasbni qiziqishi ham o'tar ekan. Hozir endi xudoga shukr, mana 4 ta o'g'lim bor. Hammasiga o'rgatgan mana. Hammasi shu men qatar, ular ham shu hunarmand. Faqat o'zimizning O'zbekiston emas. Mana
Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan, hatta ki bana şu bil, oğlan halkıyan bizim oğlan eğerini kuyurup, kızıkıp, şu oğlanlarına büyütmez şu bil. Kupkar köpeydi, atlar köpeydi, demek eğergen talep kattı. Baxmal tog'larining davomi zominin turistik imkoniyatlari bilan barchani o'ziga maftun qila olgan maskan deya itirof etiladi. Biz zominga kelishimiz sabab asosan toza havo. Toza havo tanga davo deydi-ku. Havosi yaxshi. Bir de sharoitlari juda ajoyib. Manzaralar chiroyli. Baland-baland mana osmon o'par tog'larimiz bor. Ana shular uchun asosan shular uchun kelamiz. Keyin mana shu 12 oy ishlagandan keyin dam olishda asosan sherga dam olish sabablari kelishimiz ishchilari yaxshi, bitanalar yaxshi, muomala yaxshi, lechinalar yaxshi. Vrachlar, hamshiralar, hammasi yaxshi. Shuning uchun bizlar har yili bu yerga kelgimiz keladi. Zominda asosan biz tandirlarni xush ko'ramiz. Bizlar yoqqa bugun quyruq yoqib osh qilganlarni yaxshi ko'ramiz. Zominning gastronomik turizm imkoniyatlari ham o'ziga xos. Bu imkoniyatlarni sayyohlarga to'liq ko'rsatish uchun ovqatlanish shoxobchalari, restoranlar, o'zbekona choyxonalar milliy interyerlar bilan jihozlangan, an'anaviy buyumlar bilan bezatilgan. Demakki, Zominga kelgan ekoturizm ixlosmandlari gastronomik turizm, ziyorat turizmi, tibbiyot turizmi, savdo turizmidan ham bahramand bo'lishlari mumkin. Sharq bozorlari qatori Zomin bozori ham o'zining rang-barangligi, sarxil mahsulotlarga, shirindan shakar, quruq va xol mevalarga, poliz ekinlariga boyligi bilan xorijiy sayyohlar e'tiborini torta oladi. Ayniqsa Zominda yetishtirilgan bog'dorchilik mahsulotlari, Zomin ziravorlarining ta'rifi 7 iqlimga yetgan. Toza va musaffo havoda to'yingan, tabiiy ozuqalar bilan parvarishlangan bu mevalarning nafaqat ta'mi, balki ko'rinishi ham ko'zni quvnatadi. Bugungi kunda viloyatimizda 2022-2026 yillarda turizm sohasini yanada rivojlantirish maqsadida bir qator dasturlar ishlab chiqilgan, jumladan Zomin, Baxmal, Forish va Aydarana sayqullarida turistik rekreatsion zonalarni tashkil etish, dam olish maskanlarini barpo etish aniq qilib belgilangan va ushbu maskanlarni belgilash amalga oshirish orqali 25 mingga yaqin ish o'rinlari yaratish ham maqsad qilib olingan. 3 yillik mehmonxonalar barpo etilish va ushbu zonada madaniy sog'lomlashtirish va ekoparklarning qurilishlari amalga oshirilmoqda. Turizm imkoniyatlarini yanada yuksaltirish maqsadida 7 mahalla turizm mahallalar etib belgilangan. Jumladan Zomin tuman, Duoba mahalla fuqarolar yig'ini, Forish tuman, Uxum, Sayyod, Do'stlik va Uchquloch, Arnasoy tumanida Zarafshon va Baxtli mahallalar hududida turizmni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritalari belgilangan. Ushbu mahallalarni infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha respublika byudjetidan 12 milliard so'm ajratilgan bo'lib, bugungi kunda bir qator yo'llar ta'mirlandi, elektr energiya tarmog'i tiklandi va 3 ta yangi transformator o'rnatildi. Shuningdek, bugungi kunda xorijiy mahalliy sayyohlar uchun zamonaviy sharoitlar yaratib berish maqsadida 142 ta oila mehmon uyi, 13 ta hostel va 31 ta mehmonxonalar tashkil qilingan bo'lib, hozirgi kunda xorijiy sayyohlar 8056 nafarni va mahalliy sayyohlar 1500 nafarni tashrifi kuzatilgan. Jizzaxning turizm salohiyatini rivojlantirishda mas'ullardan har bir jihatga alohida e'tibor qaratish talab etiladi va bu qaysidir ma'noda o'z isbotini topmoqda. Maqsad milliy an'analarimiz orqali sayyohlar oqimini oshirish, oddiy hayot tarzi bilan kundalik mashg'ulotlar, asriy qadriyatlardan katta turistik imkoniyat sifatida foydalanishga qaratilgan. Maftunkor manzillar tomon yo'naladigan sayohatlarimiz davomida hali ko'p bora sizni mana shunday o'ziga xosliklar bilan tanishtirib boramiz.